Assalomu alaykum, Andijon Tungafon kanalining a'zolari. Mana Xudo xohlasa bu ishimizni ham Mahalla shaharda yakunlab berdik. Ko'rib bir dona layklarni bosib, поддержка qilib shu videoni kanalga tarqalishiga hissanglarni qo'shib yuboringlar. Videolarimizni kanallarga tarqatib yuboringlar. Mana obunachilar, bu 15 kobrali fasonimiz. Tarnovni ham qo'yib berdik. Tarnovimizni 1 metri 60 ming so'mdan o'rnatib beryapmiz, shilifkalari bilan birga. Bu esa mana tunikafonimizni 15 kobrali fason deyiladi. 6-12 bukiladi tepasiga obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, Xudo xohlasa shu поддержка ga layklarni bosib, kanalimizga yangi bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Mana burchaklarimizga ahamiyat beringlar. Ustalarimiz tarafdan go'zal qilib, qo'ldan kelgancha mana giroblarni ham mana o'rab, hashibkalarni ham qo'ldan kelgancha yakunlab berdik. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab, sizlar vodiydan kelib bo'lsanglarki, bemalol telefon qilaverasizlar. 93 kodi bilan 067 11 44 raqamlariga telefon qilib buyurtma bersanglar bo'laveradi. Bu esa mana robot xonasi, obunachilar ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa umuman besti qilib kastalarimizni Xudo xohlasa go'zal holda qilib berdik. Qo'ldan kelgancha mana kanalimizga joylayapmiz. Sizlardan bir dona shu поддержка ga layklarni bosib obunachilar bemalol telefon qilaverasizlar. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab sizlar xohlagan fasoniylarda qilib beramiz. Xohlasa mana labimiz ham yuklayapmiz. Mana o'rtasiga pianinali qilib, do'ppilarni esa tillarimizdan foydalanganmiz. Gold rangimizdan. Bu esa mana tashqari tarafi obunachilar. Mana chiroyli qilib, bu yog'ini ham mana qo'ldan kelgancha chiroyli qilib tarnovini ham qo'yib berganmiz buni. Biz tarnovimiz metri 60 ming so'mdan 1 metri aytib o'tdim obunachilar. Mana Xudo xohlasa xizmatlar bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. Arzalari bor, mana shu tarafdan kirishdi. Mana obunachilar mana chiroyli qilib mana bakovoylarni ham yopib qo'ydik. Kimgaki shunaqa tuniga fondan xizmatlar bo'lsa, har xil figur fasonlarimiz bor, sizlar xohlagan fasoniylarda qilib beramiz. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab. Vodiydan kelib bo'lsanglarki, telefon qilaverasizlar. Vohadan ham vizitlar bo'lyapti. Ming bor uzr olma. U yerlarga hali berib bu ishlarimizni u yerlarga da qo'ymaganmiz. Shu vodiy bo'ylab qilib beryapmiz. Bir kvadrati 120 ming so'mdan 150 ming so'mga to'g'ri bo'ladi. Listi qalin, yupqaligida farqi bo'ladi. Ana obunachilar.